Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, biz uzoq yaqindan kuzatib borayotgan do'stlar, qadrdonlar, savdogarlar kanalining hurmatli kuzatuvchilari, obunachilari. Bugun biz Farg'ona viloyat Marg'ilon shahridamiz. 2-aprel 2025-yil chorshanba kunida turibmiz. Teraydan chiqqan teray mahsulotlarining narxlari bilan sizlarga tanishtirib o'tamiz. Kuzatib borishlaringiz mumkin bo'ladi. Chiroyli narxlarda kelishilgan holatlarni bitkazib beramiz. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqarasizlar. Bizda 3 metrdan tortib 6 metrgacha bo'lgan uy to'sinlarimiz bor. Uy qurmoqchi bo'lib planda yurgan akalarimizga maxsus bo'lyapti. Shu videoyimizni uy qurmoqchi bo'lib yurgan akalarimizga podlitsa qilib jo'natib bersizlar. Biz birma-bir narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. 3 metrdan tortib 6 metrgacha uy to'sinlarimiz, plag'ama mahsulotlarimiz, tom yopish uchun bo'lgan jamiki shu mahsulotlarimizni ko'rsatib, narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Videoyimizga chiroyli like bosib, o'ng tomon podpisatsiya knopkasini bossalaringiz obuna bo'lasizlar. Bizni kiritib borayotgan shunaqangi chiroyli videolarimizdan xabardor bo'lib turasizlar. Qani ketdik, biz boshladik. Bir boshdan tanishtirib o'tamiz narxlarini. Daftar ruchka olib tekshirib olishingiz mumkin bo'ladi. Manzilimiz Farg'ona viloyat Marg'ilon shahrida. Masofadan turib ham aloqaga chiqarasizlar. Vodiy bo'ylab 10 milliondan yuqori bo'lgan savdoga 15 million, 20 millionlik olgan tovar insonlarga xo'p, dastlabki xizmatlarimiz bepul bo'ladi. Andijon, Farg'ona, Qo'qon, shu Farg'ona viloyat vodiy ichi dastlabkamizni 15 millionlik tovar olganlarga bepul qilib beramiz. Xudo xolasa ikkilanmasdan aloqaga chiqarasizlar. Qani ketdik, biz boshladik. Mana 6 metrli uy to'sinlarimizdan boshlardik. Mana holatlari juda ham zo'r holatda terilgan. Uy to'sin 6 metrli, uzuni 5 metr 520 joylarga tushadigan mos holatda bo'ladi. Uzunligi 6 metrli to'sin. Shularimiz 220 ming baho aytib 200 ming so'mdan bitirib beryapmiz hurmatli yurtdoshlarga. Aloqaga chiqarasizlar. Bir donasi 200 ming so'mdan beryapmiz. Bularimiz 4,5 metrli to'sinlarimiz. Holatlari juda ham zo'r holat. Uzunligi 450, 4,5 metr. Bularimiz 380, 360, 4 metr joylarga tushadi. Holatlari juda ham zo'r holat. Donasi 120 ming so'mdan beryapmiz. Mashq holat 110 minglik holatlari ham bor. Bir videoyimiz davomida ko'rsatib o'tamiz. Yonidagi 5 metrli to'sinlarimiz bor. Uyga tashaladigan chiroyli holatdagi 5 metrli to'sinlarimiz. Shularimizni donasini 150 ming so'mdan beryapmiz. Bularimiz 5 metrli padbor terilgan holatdagi to'sinlarimiz. Ichida ingichkasi yo'q, yomoni yo'q. Xudo xolasa behijolat padbor terilgan bir xilda bo'ladi holati. Bir donasi shularimizni 200 ming so'mdan beryapmiz. Uzunligi 5 metrlik holat. Bu yondagi mana 4,5 metrli cheksiz miqdorda bor. Shu 4 metr, 3 metrdan boshlab 6 metrgacha to'sinlarimiz nechta bo'lsa zakaz olaveramiz, bitkazib beraveramiz. Bularimiz mana 120 minglik holat, 4,5 metrli. Bu 4 metrli holatlari mana 75 minglik holat, 330, 3,5 joylarga tushadigan 4 metrli to'sinlarimiz. Holatlari juda ham zo'r holatda bo'ladi. Donasi 75 minglik holat. 65 minglik holatda ham bor. Videoyimiz davomida ko'rsatamiz, kuzatib boringlar. Oxirigacha kuzatib borsangiz chiroyli ma'lumotlarni berib o'tamiz. Hurmatli yurtdoshlar, ikkilanmasdan aloqaga chiqarasizlar. Mana aziz qadrdonlar, 4 metrli to'sinlarimiz yengil holatlari mana. 65 ming so'mlik holati mana 45 tadan terilgan pachkada, ichida ingichkasi bo'ladi, o'ziga araganda, tashqarisiga araganda ichida bo'ladi. Muyumga yog'liq, yaroqsiz narsa yo'q, xudo xolasa behijolat 65 minglik holati. Bularimiz 4,5 metrli uy to'sinlarimiz. Bular ham zo'r holat, 110 ming so'mlik bo'lgan holatlari mana. Kimga quruq desa quruq, ho'l desa ho'l bitiraveramiz. Mana holatlari juda ham zo'r holatda. Bu 4,5 metrli baquvvat padbor terilgan to'sinimiz. Bu juda ham zo'r holat, kamdan kam holatda bo'ladi. Holatlari juda ham a'lo holat, padbor terilgan. Bu fatbali uylarga, tepasida katta yuk turadigan joylarga, katta masofasi bor joylarga uzunligi 4,5 metrli, donasi 200 ming so'mdan beryapmiz. Mana endi strapilalarimizni ko'rsatamiz. Tomga ketadigan, tom tagiga ketadigan strapila, sarropli deyiladi, ustunli, kashan, xovon shu jamiki shifr tagiga ketadigan mahsulotlar ko'rsatamiz. Bundan keyin
Plaramadan chiqqan mahsulotlarimizni ko'rsatamiz. Bu mana 5 metrlik sarrobligimiz. Holatlari juda ham zo'r holatda. Bu shifr tagiga qo'yiladi, pragon deyiladi, tagiga ustimon deydi. Bunga stropil o'rnatishadi. Asosiy shifrda ko'tarib turadigan narsa. Uzunligi 5 metr, donasi 60 ming so'mdan beryapmiz. Bu 6 metrlik stropilamiz mana. Holatlari juda ham zo'r holat. Mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Shularimizni bir donasini hozirgi kunda 45 mingdan 55 minggacha bo'lgan holatlari bor. Kelishilgan holatda chiroyli qilib bitkazib beramiz. Ularimiz 6 metrlik sarrobligimiz. Hozir ko'rsatganimiz 5 metrligimiz, uzunligi 6 metrligi. Ichida ingichkasi yo'q, bir xil holatda bo'ladi. Bu pragon deyiladi. Bundan stropila turadi, tagida ustumlar, shifr tagida turadi. Holatlari zo'r holat, uzunligi 6 metr, donasi xo'p 70 ming so'mdan 85 minggacha bo'lgan holatlari bor. 6 metrlik stropilamiz mana 55 minglik holat, bir xildan shular 60 minggacha sotiladi. Bular 4 metrlik mana lagalarimiz. Bu ustumga, sarrobga, poni shu loy bosilmaydigan chiroyli joylarga to'sinni qatorida ham tashlab yuborsa bo'laveradi. Donasi 45 minglik holatlari mana. Uzunligi 4 metrlik holati. 3 metrlik to'sinlarimiz mana. Holatlari zo'r holat, 3 metrlik to'sinimiz. 3 metrlik to'sinlarimiz 55 mingdan 65 minggacha bo'lgan holati bor. 55 minglik ingichroq bo'ladi, 65 ming so'mlik holatlari mana zo'r holatda. Baquvvat bir xilla bo'ladi. Bu 5 metrlik sarrob strapilimiz mana. Baquvvat bo'lmaydi, o'rtacha holat. Bular ustumga, strapilga, ustum tagi, kashak, havon ustumlarga ishlatishaveradi. Bo'lib ishlatib, ustumga, kashakka ishlatsa bo'laveradi. Uzunligi 5 metrlik holati, donasi 45 ming so'mdan. Bu 5 metrlik sarrobligimiz 60 minglik holati, bir xil holat, baquvvat bo'ladi. Mana jamiki shu cheklanmagan miqdorda yog'ishlarimiz bor. Ikkilanmasdan aloqaga so'rasizlar, bir narxlar bilan tanishtirib o'tiraveramiz yana. Kuzatib borsangiz, endi mana plaramadan chiqqan mahsulotlarni ko'rsatamiz. Mana plaramadan chiqqan mahsulotlarimizga keldi navbat. Mana holatlari zo'r holatda bo'ladi. Eni 15 ga mana eni 15, qalinligi 7, uzunligi 4,5 metrlik bo'lgan holat. Bu to'sin, bu boy to'sin, uy to'sin. 3,5-380 joylarga tashlanadigan 15 ga eni qalinligi 7 lik to'sinimiz. Bularimiz donasini 135 ming so'mdan bitkazib beryapmiz. Bu mana stropilamiz mana 4 metrlik jupli holati mana. Holatlari zo'r holat, uzunligi 4 metr. Eni 12 ga qalinligi 4 bo'ladi, uzunligi 4 metrlik holat. Ularimizni donasini 45 mingga sotyapmiz. 40 ming so'mdan hisoblayveramiz. Bu to'sin tagiga, murlatga, chorchupga, sesmani ustiga ishlaydigan, to'sin baylaydigan taxtamiz. Bu 4 ga 4 rekalarimiz mana 2 metrlik holatda rekalarimiz. 4 ga 4 razmer holati juda ham zo'r holatda, go'shtli terilgan holati yaxshi. Razmeri joyida. 1 metri 3,5 mingdan beryapmiz. Mana 3 metrlik holatdagi rekalarimiz mana. Ularimiz 4 minggacha beryapmiz 1 metrini. Bu 3 metrlik stropilamiz mana. Uzunligi 3 metr. Holati zo'r holat. Eni 12 ga, qalinligi 4, uzunligi 3 metrlik holat. Bu stropilani yordamchisiga chorchuq murlatga ishlaydi. Bir donasi shularimizni 30 ming so'm qilib beramiz. Ularimiz eni 13 ga, qalinligi 7, uzunligi 3 metrlik bo'lgan holatdagi to'sinimiz. Arradan chiqqan 3 metrlik to'sin, bu masofasi kalta joylarga tushadigan, uzunligi 3 metr. Eni 13 ga, eni 13, qalinligi 7, uzunligi 3 metr. Donasi 60 ming so'mdan. 4 metrlik pastki rekalarimiz 4 ming so'mdan 1 metr. Ichida uloqlari bo'ladi. Bu murlat chorchuplarimiz mana quruq holatdagi 40 minglik holati. Bu endi mana stropilamiz 4 metrlik nolovka bo'ladi, garbili yo'q. Mana eni 12 ga, qalinligi 4 bo'ladi. Juda ham zo'r holat. Bir donasi 50 ming so'mdan beryapmiz.
Bu bruslarimiz mana N13 ga qalinligi 7, uzunligi 4 metrlik bo'lgan holat. Juda ham zo'r holat. Donasi 85 ming so'mdan beryapmiz. 3.30, 3.5 joylarga to'sinni qatorga tashlanadigan to'sinimiz. Yonidagi bu nolovka garbili yo'q, top-toza holat. Bu tomoni ham 4 burchak, bu tomoni ham 4 burchak bo'ladi. Uzunligi 4 metrlik holat. Bir donasi 95 ming so'mdan beryapmiz. Mana 5 metrli strapilamiz mana. N12 ga qalinligi 4, uzunligi 5 metrlik holat. Donasi 70 ming so'mdan beryapmiz. Strapili 5 metrli. Bu 2,5 metrli primichkalarimiz N13 ga qalinligi 7 bo'ladi, uzunligi 2,5 metrli bo'lgan holatlari. Bular koridorlarga, po'zaxonalarga primichkan qatoriga eshik derazalar ustiga qo'yiladigan 2,5 metrli primichkamiz, brusimiz N13 qalinligi 7. Donasi shularimiz hop 50 ming so'mdan beryapmiz. Bu 12 ga turli strapilamiz. Bu qo'l qatorida ishlaydi. Qo'llarga holatlari yaxshi, 25 minglik holati. Bu 2 metrli primichkamiz mana. N13 ga qalinligi 7, uzunligi 2 metr. Donasi 30 ming so'mdan. Xo'p, endi vassalilarimizga kelinobat. Vassalilarimiz holatlari zo'r holatda. N1 ga uzunligi 4 bo'lgan bo'ladi holatlari. Mana ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Bu o'rtalarida uloqlari bo'ladi bunaqa mana. 2 metr, 3 metr, 2,5 metr, 1,5 metrgacha ulog'i bo'ladi. N1 ga uzunligi 4 hisob bo'lgan bo'ladi. Bir qatori 4 kvadrat bo'ladi. Bularimiz kvadratda 15 ming so'm. Keyin 18 minglik holatlari ham bor. Kaltasi kam bo'ladi, uzuni ko'p bo'ladi. Holatlari zo'r holatda. Mana. Kvadrat 18 minglik holati. Endi 2 metrli vassaligimiz mana. 2 metrli N2 ga bag'ya 2, bir qator 4 kvadrat bo'ladi. Qatoriga 15 tadan terilgan bo'ladi. Bir qatorda 4 kvadrat, kvadrat 12 mingdan 14 minggacha bo'lgan holatlari bor. 3 metrli brus ustumimiz. Sarrob tagiga, shifr tagiga qo'yiladigan ustumlar mana. Bo'lib tom tagi kolinga ham ishlatsa bo'laveradi, ustumga ham ishlatsa bo'laveradi. Uzunligi 3 metrli zo'r holatdagi ustumimiz, lagamiz, donasi 25 mingdan 35 minggacha bo'lgan holati bor. Mana aziz qadrdonlar, ko'rsatib o'tdik. Mana ma'lumotlarimizni to'liq ko'rsatdik degan umiddamiz. Sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Videomiz shuncha mehnatimizni qo'llab-quvvatlab, like bosib qo'yasizlar. Aziz qadrdonlar, o'yin tomon podpisatsiya knopkasini bossalaringiz, obuna bo'lasizlar. Biz shunaqangi chiroyli videolar kiritib borayotganlarimizdan xabardor bo'lib turasizlar. Shu videomizni uy qurayotgan, uy qurmoqchi bo'lib yurgan akalarimizga podelitsiya qilib jo'natib qo'yasizlar. Telegramlarga, WhatsApplariga, xudo xolasa ikkilanmasdan masofadan turib, kelib aloqaga chiqib ham zakaz qilishaveradi. Bitkazib beramiz inshaalloh. Xudo xohlasa nasib qilsa aloqadamiz. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana shunaqangi chiroyli videolar bilan ko'rishguncha aziz qadrdonlar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar.